Assalomu alaykum, aziz do'stlar. Hamma sog'-salomatmi? Ko'chada juda ham qattiq sovuq bo'lyapti. O'zingizni ehtiyot qiling. Qalin kiyining. Qo'lqop, sharf hammasiga o'ranib oling. Ona mehri bunchalar jo'shqin, mumdek erib ketar bir zumda. Musofirim, eslang onani, armon bo'lib qolmasin sira. Telefonda so'rang hol ahvol, olib boring bironta shifer. Keyin qarang ona ko'ziga, porlashidan bo'lib siz mamnun. Quvonasiz qo'shilib shodon, arzimagan oddiy narsangiz ona jonim baxtiyor etar. Gap sovg'ada emas do'stlarim, e'tiboringiz uchun quvonar. Do'stlar, onani sog'inmaydigan inson bo'lmasa kerak. Onalarchi, onalar bolalardan ham ziyod sog'inadi. O'shanga telefoningizni kutadi, ovozingizni eshitgisi keladi. Agar siz boraman desangiz, onadan baxtiyor inson bo'lmaydi. Borsangiz sizni bag'riga bir minut bosib turish onani shunchalik baxtiyor etadi. Zamon zayli bilan yurtdan yiroqdamiz. Sog'inch hammani sog'intiradi. Bir kun borib qolarmiz hammamiz. Endi kelmayman degan bilan yana kelamiz. Meni dadam, ayam oldimda. Akamni sog'indim. To'g'risi yurtimizni ham sog'indim. Bilmadim, men yana kelamanmi, yo'qmi. Meni ruska birinchi kelishim. Bu yerga ham baribir odam o'rganib qolar ekan. Do'stlar, hind qo'shiqlarini sevib ijro etadigan namaste dugonamiz ko'rinmay qoldi-ya. Sezdingizmi? Qo'shiqlari bilan hammani mamnun etardi. Kim men uchun qo'shiq kuylang desa, bajonidir kuylardi. Yana kelib qolar kanaliga. Yana nima gap?